Assalomu alaykum azizlar. Yangi videomga xush kelibsiz. Agarda kanalimga yangi bo'ladigan bo'lsangiz, o'zimni tanishtirib o'tsam. Men ismim Mavlonbek, yoshim 25 da, hozirda San Francisco shahrida o'qib yashab, o'zimni ish faoliyatimni olib boryapman. Kanalimizda siz IT'ga oid, e-commerce biznesiga oid va sayohatga oid videolarni ko'rishingiz mumkin. Kanalimizga obunachi bo'lsangiz, xush kelibsiz deymiz. Bugungi videoda ko'p sonli obunachilarimizning talab va takliflariga binoan biz Amazon FBA biznesini boshlashdan oldin kerak bo'ladigan barcha ma'lumotlarni bilib olamiz. Qani bismillah deb boshlaring. Mana hozir list qo'yganman, hozir buni birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi savol. Amazon FBA bilan FBM'ning farqi nima? Amazon FBA degani Fulfilled by Amazon degan ma'noni anglatadi. Ya'ni bunda Amazonga siz mahsulotingizni yuborasiz, Amazon esa mahsulotingiz sotilgandan so'ng uni mijozlarga yetkazib beradi. Agarda mahsulot mijozga yoqmaydigan bo'lsa, uni qaytarib yuboradi va uni Amazon o'zi hal qiladi. Bunga FBA deyiladi. Siz umuman logistika to'g'risida o'ylamaysiz. Sklad olishim kerak, mahsulotlarni qo'yishga joy kerak va hokazo unaqa savollar sizda bo'lmaydi. Mahsulotingizni olib kelib, Amazon aytgan skladga olib borib berasiz, bo'ldi, unutasiz. FBM da esa unday emas. FBM degani Fulfilled by Merchant degan ma'noni anglatadi, ya'ni siz mahsulotni o'zingizni skladingizga qo'yasiz. Agarda do'koningiz bo'lsa, mahsulotingiz do'koningizda turaveradi. Lekin siz Amazonning bozoriga do'stpingiz bo'ladi. Ya'ni Amazonning mijozlariga o'zingizning mahsulotlaringizni onlayn ravishda sotasiz va sotilgandan so'ng uni o'zingiz yetkazib berasiz. Mijozga mahsulot yoqmaydigan bo'lsa, qaytarib yuboradigan bo'lsa, qaytarib yuborishni ham o'zingiz hal qilasiz. Shu. Keyingisi, mol qayerda turadi? Yaxshi savol. Mol FBA da, Amazonning skladida turadi. FBM'da bo'ladigan bo'lsa, sizning skladingizda turadi. Azizlar, keyingi savolga o'tishdan oldin, Amazon seller account deganda, ya'ni savdo accountini nazarda tutmayman, biznes accountini oddiy sotib olish uchun ochilgan account emas, bu maxsus sotuvchilar uchun chiqarilgan account bor, o'sha haqida nazarda tutyapman. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, Amazon seller accountini ochish uchun Amerikada yashash kerakmi? Amerikada yashash shart emas. Amazonni seller accountini ochish uchun siz seller.amazon.com degan saytga kirasiz va o'sha yerda barcha davlatlarni listi bor. Ya'ni qaysi davlatdan turib Amazon seller accountini ochish mumkinligi haqida ma'lumotlar bor va o'sha yerda O'zbekiston ham bor. Keyingi savol, private label nima? Juda yaxshi savol aytdilar. Hozirgi kunda private label eng ko'p tarqagan biznes turlaridan, modellardan biri hisoblanadi. Buni misol tariqasida tushuntiradigan bo'lsam, azizlar, agar O'zbekistonda yashaydigan bo'lsangiz, avvallari odamlar Xitoyga, Turkiyaga va hokazo davlatlarga borib, optim mol olib kelishardi va O'zbekistonda sotishardi. Bu holatda odamlar hech qanaqa o'zligini, brendligini, logoligini, hech narsaligini qo'ymasdan, shunchaki ishlab chiqaruvchidan chiqargan brend asosida olib kelib sotishardi. Lekin hozirgi kunda ko'p odamlar undan qilmayapti. Har bir odam, ya'ni biznesmen o'zini dizayni, brendi, logosi asosida zavodlarga borishyapti va zakaz berishyapti. Ya'ni mana shu dizaynda, mana shu logoda, mana shu brend ostida mahsulotni chiqarib ber deyishadi. Agar dizayni bo'lmasa ham, bor mahsulot bo'lsa ham, hech bo'lmaganda logomni qo'yib ber deyishadi. Mana mashinaga private label deyiladi. Amazonda sotiladigan asosiy mahsulotlar shunaqa private label mahsulotlar. Private label bilan shug'ullanish uchun siz ishlab chiqaruvchi bo'lishingiz kerak emas, shunchaki siz yaxshi bitta ishlab chiqaruvchini topishingiz kerak va o'zingizni brendingiz asosida mahsulot chiqarib berishlarini aytishingiz kerak, zakaz berasiz, bo'ldi, ular sizga chiqarib berishadi va siz borib sotasiz, xohlagan joyingizda. Keyingi savolga o'taman. Amazonda reklama qanday qilinadi? Bu juda ham yaxshi savol aytdilar. Reklama har bir biznesning
asosiy qismlardan biri. Reklama bo'lmasa, odamlar mahsulotingizni ko'rmaydi. Odamlar mahsulotingizni ko'rishmasa, savdo ham bo'lmaydi. Xuddi shunday Amazonda ham siz reklama qilishingiz kerak. Reklamani tushunib olish uchun bitta narsaga oydinlik kiritib olamiz. Masalan, siz bir narsani xarid qilmoqchi bo'lsangiz, searchga, ya'ni qidiruvga yozasiz. Masalan, futbolka olmoqchi bo'lsangiz, futbolka deb yozasiz. Futbolka deb yozganingizdan keyin Amazon 1000 ta mahsulotni ko'rsatishi mumkin. Siz har bittasiga kirib tanlab chiqmaysiz-ku. Boshdagi 10 tasini ko'rasiz, yoqqanini olasiz. 1000 ta mahsulotni ko'rish uchun qancha vaqtingiz ketib qoladi? Xuddi shunday, reklamaning asosiy vazifasi sizni topga chiqarib berish. Topga chiqqaningizdan keyin ko'proq odam sizni mahsulotingizni ko'rish ehtimoli bor. Xo'p, bu qanday qilinadi? Amazonning reklama sistemasi bor, PPC deb nomlanadi, ya'ni pay per click. Bu Axon asosida faoliyat yuritadigan sistema. Bunda qanaqa bo'ladi? Sizda keywordlar bo'ladi, ya'ni kalit so'zlar, masalan, futbolka olayotganingizda yaxshi futbolka, qimmat futbolka, arzon futbolka, qora futbolka, eksklyuziv futbolka va hokazo har xil kalit so'zlar bilan qidiruv berishingiz mumkin. Shu ko'p qidirilgan, qidiruvda ishlatilgan kalit so'zlarni siz listini olib olasiz va Amazonga aytasiz. Mana mana shu kalit so'zlar bilan odamlar mahsulot qidirganda, mana mahsulotimni ko'rsat, evaziga mana shuncha pul to'lashga tayyorman deb auksionga yozasiz. Va shundan so'ng shu shartlar bir-biriga to'g'ri kelganda Amazon mahsulotingizni ko'rsatadi. Xuddi shunday ishlaydi. Va mahsulotingizni ko'rsatgandan keyin odamlar unga bosgandan so'ng Amazon sizdan o'sha aytgan miqdoringizdek pulni yechib oladi. Amazonni reklama sistemasidan tashqari yana siz tashqaridan ham trafik olib kelishingiz mumkin. Buni siz Facebook Ads yordamida, Instagramda va Facebookda target qo'yishingiz mumkin va yana TikTokda ham hozir target qo'yishsa bo'ladi, u ham foydalanishingiz mumkin va hokazo. Agar bu mavzuda batafsil ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, comment yozing va videoga like bosing. Agarda videomiz 500 ta like oladigan bo'lsa, shu mavzuda batafsil ma'lumot va hattoki mini target kursini ham chiqarishimiz mumkin. Keyingi savolga o'tamiz. Mahsulot qayerdan olinadi? Mahsulot siz istalgan joydan olishingiz mumkin. Agar o'zingiz ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, o'zingizning mahsulotingizni Amazon skladiga olib borib sotasiz. Agar siz ishlab chiqaruvchi bo'lmaydigan bo'lsangiz, ko'p hollarda Alibaba sayti bor, alibaba.com sayti bor. Shu yerga kirib, siz ishlab chiqaruvchilarni mahsulotlarini sotib olib, private label qilib Amazonni skladiga yuborib, shunday sotasiz. Import narxlari qanday? Bir xabaringiz bor, hozirgi kunda logistika narxlari juda ham oshib ketgan, lekin siz ikki xil yo'l bilan mahsulot olib kelishingiz mumkin. Birinchisi sea freight, ikkinchisi air freight. Air freightdan boshlagan bo'lsak, bu samo orqali samolyotda mol olib kelinadi. Bu juda tez, express ko'p hollarda va juda ham qimmat. Bundan qachon foydalanishingiz mumkin? Qachonki siz endi boshlayotgan va tezroq mahsulotingizni bozorga olib kirib, sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, yaxshi fikr. Va mahsulotingiz agar juda ham kichkina, yengil va ko'p joy olmaydigan bo'lsa ham, yaxshi fikr deb hisoblayman. Agarda siz mahsulotingiz kattaroq, og'irroq va juda ham katta partiyada olib kelayotgan bo'lsangiz, sea freightdan foydalanishingiz kerak. Sea freight bu, ya'ni kema orqali kirib keladigan kargo logistikasi. Kargolarni narxlardan tashqari hozirgi kunda agar Xitoy mahsulotini olib keladigan bo'lsangiz 25% tarif bor. Bundan tashqari bojxonani to'lovlari bor va agarda siz sea freightdan foydalanadigan bo'lsangiz, mahsulotingizni to'g'ridan-to'g'ri Amazonga olib kelinmaydi. U faqat bojxonagacha olib keberiladi. Bojxonada konteynerda turadi, siz o'tdan borib olib mahsulotingizni Amazonga jo'natib yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar buni bunaqa bosh og'riqli ishlarni qilishni istamasangiz, uchinchi party, ya'ni sort party deyiladi, sort party freight forwarderlar bor, ular bilan ishlashingizga to'g'ri keladi. Keyingi savolga o'tamiz. Amazon seller accounti yopilib qolsa nima bo'ladi? O'zi Amazon seller accounti yopilib qolishi mumkinmi?
hazlar bu juda ham bo'lishi mumkin bo'lgan narsalardan har bir sotuvchining account health bo'ladi, ya'ni accountingizning salomatligi 0 dan 100% gacha bo'ladi. Sizning faoliyatingizga qarab turib, Amazon har doim sizga rating berib boradi. Ma'lum bir ratingdan tushib ketsangiz, Amazon siz bilan hamkorlikda tugatadi va accountingizni yopib qoladi. Keyin esa biznesingiz to'xtab qoladi. Umuman sotish huquqidan huquqiga ega bo'lmaysiz. Buni oldini olish uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda siz yaxshi sifatli mahsulot sotishingiz kerak. Agarda siz sifatsiz, yomon, arzon narsalarni sotaveradigan bo'lsangiz, odamlar mahsulotingizni sotib olgandan keyin mamnun bo'lmagandan keyin qaytarib yuborishadi. Ko'p qaytarilgandan keyin Amazonni sizga bo'lgan ishonchi pasayib, accountingizni yop qo'yishi mumkin yoki ogohlantirish bildirishi mumkin. Bu juda ham yomon. Shuning uchun har doim yaxshi mahsulot sotning. Ikkinchi navbatda yaxshi customer service qilishingiz kerak. Odamlar bilan, ya'ni mijozlaringiz bilan ishlashingiz kerak. Agar ular mamnun bo'lishmasa yoki prak narsa yuborilgan bo'lsa, alishtirib berishingiz kerak va hokazo. Keyingi qilishingiz mumkin bo'lgan narsalardan biri to'g'ri ta'rif yozish. Ya'ni ko'p odamlar mahsulotni yaxshi sotilish uchun aldab, har xil bo'rtirib narsalar yozib tashlashadi. Bundan siz umuman uzoqda bo'ling, mahsulotingizni to'g'ri ta'rifling, professionallikka har doim amal qiling va aldamasdan yaxshi ta'riflashni hech qachon unutmang. Azizlar, savollarni oxiriga yetdik. Agar yana savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentda qoldiring va biz albatta ularni xudo xolasi ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.